Kim bolam? Qarindoshlar bilan ko'rish. Ona, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsiz, dorilar ichyapsiz, nima bo'lyapti? Hammasi yaxshimi? Charchamayapsiz, yana yaxshimi? Charchamayapsiz, naqd ichyapsizlar. Yangasi, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qanday, yaxshi tug'ib oldingizmi? Tug'dingizmi o'zi, nima bo'ldi? Katta bo'lishyaptimi? Shukur tog'a, siz qalaysiz? Dardilaringiz yaxshi yuribdimi? Bolalaringiz nima bo'lyapti? Katta bo'lyaptimi? Shukur, shukur, hammasi yaxshi, Shukur tog'a. Sen qandaysan, shekilcha, yaxshimisan, charchamayapsanmi? O'qishdan nima bo'ldi? Yerga tegdingmi, tegmadingmi? Nimaga tegmading? Nima bo'ldi o'zi? Hammasi yaxshimi? Pochta, siz yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Qanday, yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Bo'ldimi, yana nafasim yetmay qoldi, qarindoshlar tugadimi? Yo'q bolam, ana mo'mang keldi. Tur, mo'mang bilanim bir so'rashib qo'y.